Mana mana kepkalik aka-ku. Hayla, hayla, men ishladim. Men ishladim, bu yoq tortib olib qo'ydi lekin qo'limda. Yana bir marta bittadan varga endi xulosa chiqaradi. Qarang, bir nimadir. Bo'la, o'chiravering. Bir olti motor ekan. Donisi ham chiqqandami? General chiqadimi bundan? Qayerda mashinada? Qoratepa kommunizm, o, qo'shni mahalla. Nechi pul deyapsizlar? 33 deyman. So'raysiz. Kelishtirib aytavering, savdo qilib birdan oladiganroq qilib ayting. So'rang, aka. Tepaga yursangiz hozir so'rasam xuddi bir yerga urib so'raganday bo'lib qolaman-da. Lekin moshin minakkan moshin. Aka, aka, olib nol taxlanganda moshin. Ya hammasi ham shu minish uchun kerak. Motor, ходовой, umuman. Egasi bormi egasi? Yo'q, Akmal aka. Taqdir egasi qilgani bor, bo'ladi, Lekin taqdir siz qilgani. harakat qilmayapsiz. Yo'q, men o'tolmay qoldim. O'tish kerak. Men sizga ishondim. Ya kamerani ol bu yerga. Ya, ya bitta narsada eng zo'r yo'li. To'xtanglar-da, kengroq turingda. Eng to'xtang aka. Yaqinroq o'tirsak. To'xtang akalar, hozir bir minut. Ko'ryapsiz a? Men shunday ishladim. Siz nima qilasiz? Ko'ryapmiz, men ham aytaman-da. O'yla siz sotdingiz endi. Ya kim to'xtanglar-da aka, sal kengroq turingda. Mana mana kepkalik aka-ku. Hayla, hayla, men ishladim. Men ishladim, bu yoq tortib olib qo'ydi lekin qo'limda. Yana bir marta bittadan varga endi xulosa chiqaradi. Qarang, bir nimadir. Kitobdan bu yoq Samarqanddan. Ish qilamiz endi. Ismingiz nima aka? Sherali aka. Hozir sizniki ham to'g'ri. Sizni gapingiz sizniki ham to'g'ri. Lekin mana bu yigit gapirsa buniki ham to'g'ri. Ikkovlaringizniki ham noto'g'ri emas. Siz ushlayman deyapsizki, shunday kelyaptiki qo'li siqolmay qolyapsiz. Shunday kelyapti, shunday baraka Tortib kitobdi. Lekin sizniki ham to'g'ri. Lekin buniki ham to'g'ri. Yashirin. Hozir aka, Yashirmayman aka. sabr, sabr. Qarang, ikkita yo'l bor-da, bitta tangani taylayman, yo'qsa dondon zeki o'ynaylar. Solih o'ynay, yutgan. Yo'q, ey, tanga, tanga. Tanga taylayman. Kimga tanga bo'ldi? Mana men qo'l Akmal aka ham olmoqchi, mana shu odam kecha mashinani sotgan. Hozir qaranglar, kecha men o'sha kimgadir tushadi o'sha peshonasida, yo bunga, yo bunga. Tanga. Mana. Mana tanga. Qarang, siz Samarqanddansiz. Sal uzoqroqdan-da siz. O'ngga deng. Siz tanlang, bu tomonimi, bu tomonimi? Gerb taraf, gerb taraf. Sizni ismingiz nima edi? Zulfiqor do'stim, sizga so'mli tomon tushdi. Kitoblar, Qarang. kitobli yigit. Ikkovlaringizdan ham bitta iltimos, aka, siz ham qamsa ham emas, bu yigit ham qamsa ham emas. Man 500 ming so'mgina foydalanyapman shu mashinadan. Rozi bo'lasizlar. Mandan ikkovlaringlar xafa bo'lmanglar faqat, xo'p? Gerbli tomoni sizniki, so'mli tomoni yigitniki. Bittadan ochaman. Xafa bo'lmaysiz, xafa bo'lmaysiz. Ochguncha shoshilmaysiz, men ham tushirishim kerak ochki. Ha? Shu aylanmada tanga. Ya endi Boshqa taylayman. Aylanmadi. aylantiring, aylantiring, ha, aylantiring. Aylantiring, Yo'q, aylantiring. mana bunda tushib qolgan ekan. Ha, aylantiring. Bo'ldi, bosh tortdingiz. Aylandi, zakonni aylandi. Endi oching. Aylanmanda. Gerbli taraf. Samarqandlik aka. Bo'ldimi? Hech kim hech kimdan xafa emasmi? Uzr. Ha. To'y mana shu tomon tushadi, gerb tomon. Yo, kecha so'mli tomon Qarang, yo'lda aka. Endi menga qarang, endi shu gapni aytsangiz bu yigit gumonsirab qoladi. Yo'q, o'zi gerb tomon tushadi. Ha, endi bu xudodan-da. Chunki o'zim men Rossiyada ko'p kuzatganman, gerb taraf ko'p tushgan. Aka, Yana bitta bo'ldi. Beravering ozgina. aka, Oila halol ro'zg'orlik. sizniki, bu Bu yigit. yigit Voy aytdim, xafachilik bo'lmadi. Ukajon xafa bo'lmang. Xafa emassiz, ha? Oldindan aytdim, xafa bo'lmang.